Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi videoda Urganch shahri FZ 3 xonali kvartirani ijaraga. Lokatsiyasini kelsak, hurmatli obunachilarimiz, Shumbaloq bolalar o'yingohlari, Xorazm baliq taomlari desak bo'ladi. Yangi dom ikkinchi qatida joylashgan ekan, obunachilarimiz. Ajoyib, oby, xullas, bir oila nom sharoit bo'lsa hamma joyi bor. Pardalar ham ko'ringan, gilamlar ham hamma joyi bor. Bu yerda раковина miz ko'rishlari mumkin. Chiroyli bu yerda. Hududimizda maktab, bog'chadan muammo yo'q. Zal qismimiz. Mana zalimiz ko'rishlari mumkin. Berimiz 7 ga 5,5 размер da tushgan. Faqat ijara, sotilmaydi, obunachilar. Televizor zonamiz yana pardalar qo'yilgan, gilamlari. Xullas, zo'r. Endi kvartirantlarni ham aytib o'tay, iltimos, birovni mehnatini qadrlanglar. Ko'ra bir yaxshi insonni qo'yadi, xarob iloji bo'lsa bir свет lardan yoqmoqlar, документ ham yetganlar. Iloji bo'lsa mehnatini qadrlash kerak birovni. Yoqib bir nechuk bo'lsa shunday topshirish kerak to'g'risidan. To'g'rimizda санузел imiz joylashgan ekan. Санузел imiz oyoqda kafel devorlarimiz ham kafel ekan. Bu yerda plov tozalagan mashina, vanna. Burimizda yine unitazlarimizni ko'rishdan keyin boyler ham bor ekan. Zermex firmaki. Bu yerda ixchamli спальня miz joylashgan, жидкий обой, xon taxtasi bor ekan bu yerimizda. Nerga спальня ni ko'rishingiz mumkin. Yerimizda yana спальня miz, obunachilar. Bu yerda shkafimiz bor, ikki odamlik спальня bor, matrasi balkonga ega. Bu yerda oshxona, oshxonamizda bu yerda уголок lar, Atlant firmani холодильники, мойка miz, кухня larimiz, idish tovoq, bu yerda gaz plitamiz, стельный котёл shu yerda joylashgan ekan. Дополнительный котёл imiz ishlab turibdi. Narxini kelsak, hurmatli obunachilar, hozirgi kunda 3 million so'mda turibdi. Har qanaqasi 1 million, 1 million so'mda hisoblanadi. Yangi dom. Telefonlar man 99 074 46 41 bilan aloqa chiqarasiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Reklama xizmatlari bo'lsa yordam kerak, telefon qilasizlar. Yaxshi insonlarni qo'yib berish harakatini, sotib berish harakati qilamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling.